Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlarga Sirdaryo viloyatidan shunday paxta terish mashinlarimizni taklif qilamiz. Ushbu ko'rib turgan mashinalarning ishga tayyor, hammasi full holatda ishlab turgan joydan sizlarga chiqarib ko'rsatib boryapmiz. Videomizda yangi bo'lsalaring, bitta like bosib qo'yasizlar, obuna bo'lmagan bo'lsalaring, obuna bo'lib qo'yasizlaring. Shu texnikalarimizni tushuntirib ko'rsatib, narx-navolarni bilan aytib o'tamiz. Bu hozirgi holati 90 da paxta tergan xohlovchilarga 76-80 qilib berish imkoniyatlarimiz bor. Hop, ichkarida bitta turibdi 60lik sxemada paxtalaringni teradi. Bir donagina. Uni ham sizlarga ko'rsatib beramiz. Bularni narxiga keladigan bo'lsak, hamma yo'g'ini kampirlik ishlatib berishadi, o'sha sizlar aytgan razmerga qo'yib berishadi. Yoki 76 yoki 80 ga. Narxiga keladigan bo'lsak, 80 milliondan tanlab olish imkoniyatlaring bor. Video davomida yana hammasini ma'lumotini berib o'tamiz, sizlarga ko'rsatib, tushuntirib, yana to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Shunaqa paxta teradigan akalarimiz, paxta teraman deb yurgan akalarimiz, shunaqa texnika kerak deb yurgan akalarimizga ushbu videoni jo'natib qo'ysalaring, o'sha akalarimizga manfaatli, foydali video bo'lib chiqadi do'stlar. Ushbu ko'rib turgan paxta teradigan mashinalarimiz 2020-yil ishlab chiqarilgan do'stlar. Hammasi ishga tayyor. Yana eslatma qilib qo'yamiz. Xohlovchilarga 76-80 qilib berish imkoniyatlari bor. Narxini ham eslatma qilib ketaman. Shu texnikalarimiz narxiga keladigan bo'lsak, 80 milliondan tanlab olish imkoniyatlaring bor. Sizni nomimizdan, biz kanaldan chiqsalaring, Qobiluzdan telefon qilyapman deb aytib o'tsalaring, 80 milliondan yo'l qo'yib berishadi. Shu yerda hammasi sotiladi. Hammasi shunaqa holatda, hammasi kampirlik zo'r. Hammasini ko'rsatsam, bu prosta video cho'zilib ketadi sizlarga. Shuning uchun saq-saqib ko'rsatib boraman. Ichkarida turibdi 60lik sxemada. Uni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 150 million yo'l qo'yib berishadi bizning nomimizdan chiqsalaring. Mana 60lik sxemada. Bu hali ishlamagan bu. Bu yoqda bo'nkir turibdi. Bu texnikamiz hali ishga tushmagan. 60lik sxemada turibdi.